To'ldiramay. Hoje é seu dia. Nima baqiraverasiz? Bolani oldi ham so'kinaverasizmi? Og'zingizdan shoda kirib boda chiqadi. 3 oldingizmi o'g'il bola? 3 meniki emas, dada. Mana 3 momangiznikidan paydo bo'lib qoldimi? Ha, parasat yo'q, dadam uxlayapti ham demaydi bu kallangga. Dadasi, ertaga o'g'lingizni uylantiramiz. Ha, mol, mol. Ertaga uylantirganimizdan keyin ham kelin oldi shunaqa so'kinib o'tirasizmi? Canım seni juda sog'indim yuzlaringni. E, beparasat meni oyog'im ushlayapsan, mol. Ko'p yashang kelin, ko'p yashang. Million yil yashang. Futbol ko'raveramizmi? Qodirxon, ko'raylik. Inayna. Apata, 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 apata. Dada, ayam bilan akam molga ko'p o't beribdi, bukib qopti. Kelin, ana ikkita bodamni qulog'ingizga tiqib nariyog'ina chiqib turing-da. Nimaga, dada? Kelin, eningiz bilan ayiz uyda tinch o'tiribdi-da. Ular tinch o'tirishaversin, a? Men ularda gapim bor. Chiqib turing indamay. Quloqni bekitamiz, kelin. Rosa to'lib turuvdi kelin borligida, aytolmayapti turuvdimi? Tayyorlaninglar endi. Ey og'zing!